Endi sizlar bilan bugun modellashtirish bo'yicha gaplashamiz. Xo'p, modellashtirish o'zi nima? Konstruksiya bizda asosiy libosimizni konstruksiyasini, ya'ni chiqishini tayyor asos andozasini chiqarib bersa, modellashtirishda mana shu chiqarilgan konstruksiya andoza asosini biz har xil turdagi fasonlarga modellashtiramiz. Deylik, mana shu qolipimizni, konstruksiyamizni belini pastki yubka qismini skladkali qilamiz, burma qilamiz, volan qilamiz, unga baska qismlarini qo'shamiz, cho'ntaklarini qo'shamiz, uzunliklarini qilamiz, toraytiramiz yoki kengaytiramiz. Beldan tepa qismini, ya'ni lif qismlarini ham vitichkalarni o'zgartirish yo'li bilan har xil vitichkalar, burmalar, skladkalar paydo qilamiz, volanlar qilamiz, har xil yoqalar qo'yamiz. Stoyka yoqalar, qaytarma yoqalar, volanli yoqalar, kostyum yoqalar, angliskiy воротник, bitta bortli, ikkita bortli qilishimiz mumkin. Yenglarni har xil fonarik, kapalak yenglar, quyosh yenglar, skladkali yenglar qilishimiz mumkin, burmali yenglar va hokazo qilib, mana shu konstruksiya andoza asosimizni biron bir ma'lum miqdordagi tanlagan fasonimizni kiritib, uni kengaytirib, toraytirib, burmali, volanli qilib, yangi fasonlarni paydo qilamiz. Demoqchimanki, chiqargan andoza asosingizni siz manekenni ustida xohlagan razmeringizga, deylik bitta 44-maneken razmerini olib, buni ustida siz chiqarmoqchi bo'lgan fasoningizni birinchi asos o'lcham olasiz mijozingizdan yoki standart razmerdagi 44-razmer asosni razmerini olasiz. Keyin professional asos andozani formulalar yordamida chiqarasiz. Chiqargan asos andozangizni shu qilmoqchi bo'lgan yangi fasoningizga modellashtirasiz. Oddiy bitta bo'z matosidan buni birinchi yangi qilayotgan qiyin turdagi fasoningiz bo'lsa, bo'z matosidan qilib olasizda, modellashtirgan narsangizni bichib, mana shu manekenning ustida tikib ko'rasiz. Yoki bo'lmasa, matom ko'p isrof bo'lmasin desangiz, biz masshtab manekendan foydalansangiz bo'ladi. Masshtab manekenlar mana bu qornida yozilgan 1:2. Bu degani bitta razmerni 2 barobar kichraytirib bergani. Deylik, sizda manekeningizda ko'krak aylanasi 88 bo'lsa, bu 1:2 teng yarmi. Ya'ni ko'krak aylanasi 88 bo'lsa, buni ko'krak aylanasini o'lchasangiz 44 chiqadi. Bel aylanasi 44-razmerda 70 bo'lsa, buni bel aylanasi 35 sm chiqadi. 44-razmerni bo'ks aylanasi 96 bo'lsa, buni bo'ks aylanasi esa 48 sm chiqadi. Oldi balandlik, orqa balandlik, bo'ylari hammasi 44-razmerni teng yarmi, ya'ni 1:2 razmerda yuradi. Chiqarmoqchi bo'lgan asos andozangizni manekenda matoni ko'p isrof qilmasdan, o'zingizni fantaziyangizni, o'sha g'oyalaringizni mana shu masshtab manekenning ustida qilib ko'rsangiz bo'ladi. Bemalol asos andozani yarating, modellashtiring va bu manekenlarning ustida o'sha o'zingizni fantaziyangizdagi, g'oyalaringizdagi fasonlarni bemalol yaratib ko'ring. Hozir esa darsligimizda biz chiqargan ayollar asos andozamizni endi keyingi darsimizda modellashtiramiz. Agar sizlarga ham mana shunday modellashtirish, asos andozlarini qanday qilib chiqarish qiziq bo'ladigan bo'lsa, unda mana shu qoldirilgan raqamlar bilan bog'laning. 0 dan boshlab to malaka oshirish kursigacha o'z tikuvchi bo'lsangiz ham, o'zingiz malakangizni oshirmoqchi bo'lsangiz ham biz bilan birgalikda Sharqona o'quv markazimizga kelib offlayn tarzda dars oling yoki onlayn tarzda o'zingizni bilimlaringizni oshirib, professional darajasigacha erishing. Hammalaringizni kurslarimizda kutib qolamiz. Siz bilan Sharqona o'quv markazi asoschisi Muqaddas Komilova bo'ldi.